Har bir mo'min uchun qalb shifoxonasiga aylangan masjidlar haqidagi videolarimizni davom ettiramiz. Sizdan yagona istagimiz videomiz manfaatli va ko'pchilikka yetib borishi uchun videoga like bosishni va do'stlarga tarqatishni unutmang. Dunyodagi eng katta masjidlar reytingimizning 6-pog'onasini Marokashning yirik Casablanca shahridagi Hasan II jome masjidi egalladi. Ushbu masjid 1986-yildan 1989-yillar oralig'ida qurib bitkazilgan bo'lsa-da, o'z faoliyatini 1993-yilda boshlagan. Masjidning minorasining balandligi 210 metr bo'lib, bu borada eng baland ko'rsatkich hisoblanadi. Umumiy maydoni 9 gektarga yaqin bo'lgan masjidda umumiy hisobda 105 ming kishi ibodat qila oladi. Qurilish va jihozlash uchun sarflangan 800 million dollarning hammasi, diqqat qiling, ixtiyoriy ravishda qilingan ehsonlardan jamlangan. Agar siz yashayotgan joyda ham ehson yo'lidan qurilgan masjid bo'lsa, iltimos kommentariyaga o'sha joyning nomini yozib qoldiring. Tilagimiz yurtimizda masjid qurishga qodir bo'lgan insonlar ko'paysin.